الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الله سبحانه وتعالى يحمد صنالر پیغمبرمز محمد صلى الله عليه وسلم يا صلوات و سلاملر برسن. محترم جماعت، الله سبحانه وتعالى اشبو جمعمزن برشمزگه حیرلی براکتلی کلیم برسن. سیزلرن اعتبارینگزگه بگن رسول الله صلى الله عليه وسلم نی جوامع دعالردن برن حوال اقلمز O'zot sallallohu alayhi va sallam qisqa gapirar, ma'nosi ko'p so'zlarni gapirar. Shu bilan birga duo qilsalar ham qisqa duo, lekin ma'nosi ko'p bo'lgan duolarni qilardilar. Na u duolardan masalan biri barchamiz ko'p aytib yuradigan duolar: Allohumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha va ajirna min khizyid dunya va min azabil akhirah. Allohim, hamisha ishlarimizni, oqibatlarini, oxirlarini o'zing xayrli qilgin, nima ish qilsak. Dunyoda sharmanda bo'lishdan, oxiratda azobga giriftor bo'lishdan o'zing saqlagin. Bunday qaraydigan bo'lsak, dunyo yo oxiratni, saodatini hammasini o'z ichiga oladigan, dunyo va oxiratda ko'ngilsiz bo'lgan hamma narsadan panoh tilaydigan duo edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam doim mana shunday duolarni qilardi. O'zot sallallohu alayhi vasallamning yana bir ana shunday duolaridan biri al-silsilatu sahiha, ya'ni hadis ahli ilmlaridan nazdida sahih hadis imom Tabaroniy rivoyat qilgan Abu Hurayra roziyallohu anhuning hadisi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam mana shunday duo qilardilar. Bu duoga yoshi ulg'ayib borayotgan yoki bo'lmasam hayotga qadam bosgan har bir inson diqqat bilan nazar tashlaydigan bo'lsa, hayotimizda bizlar muomala qilib yurgan yoki bo'lmasam atrofimizda ularni bo'lishligi muqarrar bo'lgan, gohida eski kattalarimiz aytib qo'yishadi, burningni sassiq deb turib kesib yubormaysan-ku deyiladi. Ana shunga o'xshab atrofimizda bular bilan muomala qilishligimiz, yashashligimiz, kun ora yoki har doim har lahzada ko'rishimiz mumkin bo'lgan 5 toifa inson haqida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Robbisiga iltijo qiladi. Bu hadisni bu joylarda bahola qudrat tushuntirishga harakat qildik va ko'pchilikka bu duoni ma'qul kelganligi uchun juma kuni ham buni e'tiboringizga havola qilishni ma'qul deb topdik. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam Abu Hurayra roziyallohu anhudan rivoyat qilingan hadisda mana shunday duo qilardilar: Allohumma inni a'uzu bika min jari su va min zawjin tushayyibuni qabla al-mashib va min waladin yakunu alayya rabban va min malin yakunu alayya azaban va min khalilin makirin aynuhu tarani va qalbuhu yar'ani in ra'a hasanatan dafanaha va in ra'a sayyi'atan adha'aha. Hadisning ma'nosi: Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shunday duo qilardilar: Allohumma inni a'uzu bika min jari su. Ey Alloh, Allohim, men sendan yomon qo'shnidan panoh tilayman. Qo'shni, yana aytdikki, hayotimizda bular bilan birga yashashligimiz muqarrar deb aytdik. Qayerga borib yashamang, istiqomat qilmang, albatta u joyda yon qo'shni bo'ladi. Yon qo'shni bo'lmasa ham albatta o'sha joyda siz bilan istiqomat qiladigan qo'shnilar topiladi. Ya'ni inson qo'shnidan xoli emas yashashligida. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qo'shnidan panoh tilayaptilar. Nima uchun? Chunki agarda bir insonni yoqtirmay qolsangiz, haftasiga bir marta oshda ko'rishadigan insoningiz bo'lsa ham, agar bir insonni siz yoqtirmasangiz, o'sha oshga borgingiz kelmay qoladi. O'sha odamni borligidan.
borsam yo menga bir gap sayadi, yo pichin gap qiladi, ko'ngilga yoqmaydigan bir gapni gapiradi, o'sha insonni natijasida borgisi kelmay qoladi o'sha oshga. Endi o'shunday ko'ngilsiz odam, tabni xara qiladigan odam yon qo'shningiz bo'lsa-chi. Chiqqaningizda, kirganingizda har kuni sizga azor berib turadigan odam bo'lsa. Tabiiyki hayot zahar bo'ladi, hayot do'zaxga aylanadi. Ha? Yashashni bir mazmuni qolmaydi. Borib-borib qo'shnining yomonligidan o'sha uyni sotib ko'chib ketishga ham inson rozi bo'lib qoladi, tayyor bo'lib qoladi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallam shuning uchun aytdilarki, "Allohim, men sendan yomon qo'shnidan panoh tilayman." Boshqa bir hadislarida bu hadisni ham Imom Abu Hurayra radhiyallohu anhu rivoyat qilganlar, sahih hadis Imom Ahmad rivoyat qilganlar, qala rajulun, bir kishi dedi, "Ya Rasululloh, inna fulanatan tuzkaru min kathrati salatiha va siyamiha va sadaqatiha g'ayra annaha tu'zi jironaha." Ya Rasululloh, bir ayol bor. U ayolini ko'p eslashadi, maqtashadi. Nimasini? Namozi ko'pligini, ro'zasi ko'pligini, sadaqasi ko'pligini. Biroq u qo'shnilariga tili bilan azor beradi. Tu'zi jironaha bilisaniha, ya'ni ana konda ayol degani. Qo'rqadi qo'shnilari. Ha? Agarda bir to'y-poy qilgandek bo'lsam, eri bilan maslahat qilmaysiz, o'sha ayol bilan maslahat qilasiz. Mahallaga asfalt qilmoqchi bo'lsangiz ham, stol o'rnatmoqchi bo'lsangiz ham, patsansa o'rnatmoqchi bo'lsangiz ham, erini chaqirishda hojati yo'q. Ha? O'sha ayol hal qiladi. Agar u ayolga yoqmay qolsa, bir hafta mahalladan ko'chib ketishga ham majbur bo'lasiz go'xida. Uyingizga kelib chaq-chaq-chaq gapirib yuragingiz siqib boradi. Bir hafta iloji bo'lsa o'sha mahalladan ketib turasiz. O'sha ayoldan qo'rqqaningizdan. U ayol, ha, namozi zo'r bo'ladi, namozxon, ro'zalarni tutadi. Ah, odamlarga ko'rsatib sadaqatlarni beradi. Biroq qo'shnilariga tili bilan azor beradi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam "Hiya fil nar" dedilar. U ayol do'zaxda dedilar. Bitta sifat uchun, qo'shnilarga azor berganligi uchun. Yana zikr qilishdi. Ya Rasululloh, fa inna fulanatan tuzkaru qillatu siyamiha va sadaqatiha va salatiha va innaha tasaddaqu bil athwari min al aqatti va la tu'zi bi lisaniha jironaha. Ya Rasululloh, yana bir ayol bor. Namozi oz, ro'zasi oz, sadaqasi ham oz. Sadaqa berganda ham ba'zi bir qattiq nonlarni beradi xolos sadaqaga. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam ortidan aytishdi ular. Lekin qo'shnilariga tili bilan azor bermaydi deyishdi. Hiya fil jannah dedilar. U ayol jannatdadir dedilar. Boshqa bir hadislarda esa bir inson mu'min bo'lmaydi uning azorlaridan qo'shnilari omonda bo'lmasa. Yana bir hadislarda esa Jabroil menga qo'shnini vasiyat qilishda davom etaverdi. Men hattoyinki borib-borib uni nima deb o'ylab qoldim? Menga hali bu qo'shnini merosxo'r ham qilib qo'ysa kerak deb o'ylab qoldim dedi. Ha, qo'shnining haqqi ko'pligidan. Aytmoqchi bo'lgan narsam, yomon qo'shnini hamma turidan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam panoh tiladilar. Allohim menga yomon qo'shnidan panoh bergin. Ikkinchisi, va min zawjin tushayyibuni qabala al-mashid. Menga qarilik yetishdan oldin meni qaritib yuboradigan ayoldan panoh tilayman. Ha, ayol agarda yomon bo'lsa, bu haqida men ko'p gapirganman. Ko'p gapirib yubordim. Ayollarni yomonlayotganki, ayollarni yomonlaguvchi deb ham nom chiqib qoldi men ustimda. Ba'zi odamlar faqat ayollarni maqtaydi. Voy, marojni olib kirib bering, voy, bunday qiling, voy, e'tibor bering, xabar oling. Endi hammani, ha, mijozi har xil ekanda. Biz endi shu ko'proq shu tanqidiy uslubda yondashar ekanmiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yana uni kelib aytib qo'yay. Panoh tiladilar. Bir ayoldanki u ayol qaritib yuboradi. Qarilik kechishdan oldin. O'zi qarishdan oldin qaritib yuboradi. 30 ga kirgan sochlar to'kilib ketgan. 30 ga kirgan soch soqoli oqarib ketgan. 30 ga kirgan qaltiroq bo'lgan haligi kishi. Ha, siz o'sha yomon ayol bor-da uyda. Ha? Qarit boradi. Mingir-mingir bilan, janjali bilan, injiqligi bilan bir joyda bemorol o'tira olmaydi. Bir voqeani eshitganman. Yaqin yillarda bo'lgan ekan, oshnalari bilan o'tirgan bolani oldiga ayoli kiribdi-da, o'rta yoshli insonlar ekan. Shunday o'tirgan joyida endi osh suzilgan ekan, oshni olib turib, oshnalarini ko'zini oldi. Dasturxonga qantarib qaytarib to'kibdi. Nima telefon olmayapsan debdi eriga. Bizga yetib kelgan ma'lumotga ko'ra qanchalik rost yolg'on bilmayman. Ertasiga o'sha odam o'zini o'zi xijolatchilikdan osib olgan ekan deb eshitganmiz. Ha, yomon ayol qaritib yuboradi. Soch soqolga oq tushirib yuboradi.
Tabiiyki bo'lmadan desa bu enasini ko'rib qizini ol, zotida shu narsa bo'lsa, shuning uchun sharafli oiladan olish kerak bo'ladi. Ko'zi qonga to'lmasdan, ko'zi to'la bilan shay yugurib borib uylanmasdan otamga munosibmi buni otasi, onamga munosibmi buni onasi? Ha yana nima zafaf joylar bor, keyingilarni xohlaganini olaveradi o'zini. Lekin farzand birinchi uylanishida ota-onaning rayini qilish kerak. Chunki quda andachilik qiladigan ular. Buning uchun nima qilish kerak desa, buning uchun bolalarni o'z holiga qo'yib qo'ymaslik kerak. Xohlagan qizi bilan uchrashib yuraversin, qizlar ham xohlagan bolalardan uchrashib yuraversin kerak. Yo'qida bo'lyapti. Turmushga chiqqan qiz ikki oy o'ziga kiyib bilan yaqinlashtirmayotgan kiyib. Mana shu kunlarda ko'rdim, eshitdim. Hansi senga ko'nglim tushmayapti dermish qiz. Nima qilay, ko'nglim tushmayapti. U nima qilsin u bechara, ko'rib qo'ygan boshqasini. Nima qilsin u bechara, internetlarda ko'rib qo'ygan, seriallarda ko'rib qo'ygan. U buzilib qolgan u qiz. Enasini ko'rib qizini ol. Ha, tarbiyani yaxshi berish kerak. Begona erkakni ko'rmagan momolarimiz boradi-ku. Ha, opa-deni ko'rmaganman men deydi. Opa-deni ko'rmagan chimildada ko'rganman. Buveni ko'rmaganman chimildada ko'rganman. Ha, baxtli ketdi, yashab ketishdi. 10 talab, 14 talab tug'ishdi. Hayot chiroyli bo'laverdi. Ko'rib qolsa keyin qiyin bo'ladi. Xoh yigit bo'lsin, xoh qiz bo'lsin, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qissa qilib aytganda, meni qaritib yuboradigan, hali men o'zim qarishimdan oldin meni qaritib yuboradigan ayoldan panoh berishingni tilayman deb payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam panoh tiladilar. Wa min waladin yakunu alayya robban. 3-chi duolari. Parvardigor, menga xo'jayin bo'ladigan farzanddan men panoh tilayman. Tarbiya ko'randa bo'ladi. O'tirsan nimaga o'tirding? Tursan nimaga turding? Dada siz uy kirib turing. Dada siz gapirsangiz qovun chirib qasiz. Dada siz bu ishni hal qilmang. Dada bizga qo'yib bering. Iloji bo'lsa siz olib chiqmay turing. O'tirsan nimaga o'tirding? Tursan nimaga turding? Nimaga siz uyga bordingiz? Siz bormasligingiz kerak edi. Ha? Tinimsiz tarbiya ko'randa. Robban dedi. Rob degani Robbi taolo Parvardigorimiz, ha? Rob deymiz, ha? Ma'nosi tarjimasi nima u? Tarbiya qilguvchi degani. Ne'matlari bilan bizni tarbiya qilguvchi zot Alloh taolo. Menga tarbiya berib beradigan farzanddan panoh tilayman dedi. Bu nafaqat kattalarga kerak, men farzand o'stirayotgan har birimizga, yoshlarga, 30 yoshning atrofidagi har bir inson qilish kerak bo'lgan duo ekan bu. Shunday farzandlar bor. To'ydan bir kun oldin otasi keladi, "Men bolam tarbiya qilib qo'ying" deydi. Shu o'g'limi to'y kunimga ketib qolishni xolayman dedi. Iloji bo'lsa shu o'shda bo'lmasam o'g'lim to'y kuni dedi. Shunday insonlarni ham ko'rdik-da. Nimaga esa bolani injiqliklari, aralashaverishlari, otaga hammani ichida dakka berishlari otani asabiy qilib qo'ygan. Bu ota bunday ota oqildim deyishligi ham hojat qolmaydi bunday o'rinda. Shu yuragidan shu boladan bezirlab turishligini o'zi bu farzandni oq bo'lganligini belgisi bo'ladi. Ha? Menga xo'jayim bo'ladigan farzanddan panoh berishingni so'rayman dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Va min malin yakunu alayya azaban, menga azobu uqubat bo'ladigan mol dunyodan panoh tilayman. O'zi mol dunyo nima uchun topiladi? Odam nima uchun boyimoqchi bo'ladi? O'ta qo'li yupqa odamdan ham borib so'rangda, mardikorlik qilib ishlab pul topayotgan odamdan ham so'rangda. Ishlari tushib ketsa nima qilasiz? Ha, orzusinglari bor. Chiroyli yashashni orzu qiladi. Pulim $1 million dollarga chiqsa, Makka Madinaga ketib qolaman deganlarni eshitganmiz. O'sha yerlarda ibodat qilib yuraman deganlarni eshitganmiz. Odam odatda mol dunyoni chiroyli hayot qilish uchun topadi. Halovat topish uchun topadi. Ha, shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam butunlay moldan panoh tilamadilar. Molni yomonidan, ayolni ham butunlay yomonidan panoh tilamadilar. Ayolni ham yaxshisi bor. Soliha ayol payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam boshqa bir hadislarida kimgaki zikr qiladigan til, shukr qilguvchi qalb va soliha iymonida yordam beradigan ayol berilgan ekan, dunyoni hamma yaxshiligi yig'indisi berilibdi bu odamga degani. Ayolda ham yaxshisi yaxshi bo'ladi. U katta bir madrasa bo'ladi. Har bir buyuk zotning orqasida bir ayol turadi. Farzandni ham yaxshisi va yomoni bo'ladi. Bunda ham menga xo'jayim bo'ladigan farzanddan dedi. Lekin shon sharaf olib beradigan farzandlar bo'ladi. Duo olib beradigan farzandlar bo'ladi. Maqtov olib beradigan farzandlar bo'ladi. Falonchi otasimisiz? Marhabo. Falonchi otasimisiz? Qo'ying. Shunday holatlar bo'ladi. Hamma narsani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam yomonidan panoh tilayaptilar. Mol dunyoni ham azob va uqubat bo'ladiganidan. Pul topadi bechara, yaxshi yashayman deb kattaroq miqdorda pul topgandan keyin har kecha yurak o'ynashni boshlaydi. Yo, biroq taqillatib keladi, sen rasvona deb biz mana shu ishga qo'l urdik, sen taklif bergan ishdan biz bankrot bo'ldik. Seni deb moyishni ko'rdik, unday bo'ldi.
Yok akşam pulumuzu veresen. Öyle haram hor. Maşum mal dünya arkasından tınımsız o adamge sınav kili uğradı. O oza aslında halavat için tapaman deyganladı. Yaşı yaşayaman de tapaman deyganladı. Lekin bu topken mal dünyası bırak her günü yüreğine bitti bitti kalapları üzülüştü başlaydı. Barıp barıp 45 yaş bırak 50 yaş atası da tersi. Ölüp barıp. Hansı yüreği uşap kaptı. Hansı kartları köpeken. Hansı falancı iş boyunca buna dikkat kırışken eken ölüp kaptı. Falancı iş boyunca üstüne yazık koyuşken eken, ap kırışken eken. Bir kartların içinde ölüp kaptı. Kötü rahmetti. Mol dünya rahat bo'lish kerak o'z aslida. U mol dunyo bilan jannatni sotib olish kerak. U mol dunyo bilan obro' qozonish kerak bo'ladi. Hamma ko'rsa yugurib kelib ko'rishadigan, hurmat qiladigan o'rni kelsa Ibn al-Qoyyim rahmatullohi alayhi aytganlaridek, gohida uxlaysiz dedilar. Shunchaki uxlaysiz. Atrofingizda yuzlab, minglab duoi xayrlar sizga kelib turgan bo'ladi dedi. Bir kambag'alni ishini yengil qilgansiz, bir qarzdorni qarzini uzib bergansiz, birini mushkurini oson qilgansiz. Hammasi sizni eslab duo qilaveradi. Ha, yerda duolar kelib turadi. U odam uxlayapti shunchaki. Tinimsiz uni haqqiga duolar kelib turibdi. Ha, mol dunyo bilan aslida inson obro' qozonadi. Hayotda halovat topadi. Jannatni sotib oladi. Orqasidan ko'plab savoblarni kelib turishiga sabab bo'ladi. Sadaqa jariyalar qilishi mumkin bo'ladi. Lekin bu yerda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, menga azobu uqubat bo'ladigan tinchimni olib qo'yadigan mol dunyodan sendan men panoh tilayman dedilar. Va min khalilin makirin aynuhu tarani va qalbuhu yar'ani. In ra'a hasanatan dafanaha va in ra'a sayyi'atan adha'aha. Va bir makkor do'stdan panoh tilayman. Khalil do'stlarning turini eng kattasi. Sodiq bor, rafiq bor, sohib bor. Payg'ambarimizning Abu Bakr sohibi edi. إذ قال لصاحبه لا تحزن محزون بولما دي بغاردة صاحبه ايتارده صديق بار مطلق دوست رفيق بار يولداش سفر ديره ديان خليل بو شو دوستلارنا توريني اين يقنه اوسوس تراميده اوخلا سيام دوست اوخلا يبقنه كوزه اين دي كومل يبده دوستن اتلال جبشانمزا ديده ارتره تروار دوستن تروال دينما ديده اوسوس تراميده قاخه ده قاخ خطر لديشت كامل ajrashaman bu odam bilan deydi. Masalan, bunga do'sti bo'lsa bo'ldi deydi. Gohida haftalab mendan xabar olmaydi. Kunlar o'tib ketadi. Shu do'sti bilan yuraveradi. Kechasi ham birga, kunduzi ham birga. Bunga men kerak emasman deganlar eshitganmiz ayollarni. Bunga shu do'sti bo'lsa bo'ldi. Buni Xolil deb qaradi. Ha? Usiz tura olmaydi. Har kuni birga yurishadi. Lekin shu qadar Xolil bo'lib ketib turib, makkor bo'lishi mumkin. Ko'ziga do'stim senga yaxshi deyilaman deydi. Lekin qachon birga ish boshlasa bu do'st tushib qolaveradi, bu qutulib qolaveradi. Men senga aytganman, sen meni xato qilding deyaveradi. Yoki dashnomda hammani ichida beradi. Beshta do'sti mendan xafa bo'lma, men do'sting bo'lib gapiryapman senga deydi. Hammani ichida uni pachaqa chiqarib yuboradi, sharmandasharni solib tashlaydi. Har doim uni pistirmada poylab turadi. Ko'zi meni ko'rib turadi, ko'zi bilan yaxshi deydi, ravo ko'rayotgan bo'lib ko'rinadi. Lekin qalbida doim pistirmada poylab turadi. Ha, doim oshnasini chopqadi, og'aynasini chopqayapti. Har doim bu qoqilayotgan. Bu oshnasi oson chiqib ketayotgan, bu qamalib ketayotgan, bu oson qutulib qolayotgan. Lekin doim birga yuradi. Makkor, ko'zi meni ko'rib, qalbi menga pistirma poylab turgan do'stdan panoh tilayman. Menda agar yaxshiligini ko'rsa, berkitadi, ko'mib qadi. Menda yomonligini ko'rsa, yoyib yuboradi, tarqatib yuboradi. Bitta yomonligim o'sh biladi yomonligini. Ha, do'sti yoyib yuborgan bo'ladi. Yaxshiligi bo'lsa, ko'mib qadi. Nimaga? Chunki makkorda u, hiylakor. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shundan panoh tiladilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytdilarki, "Al-mar'u ala dini khalilihi." Kishi do'stini dinidadir. "Falyanzur ahadukum man yukhalil." Biringiz kim bilan do'st bo'lib yurganiga qarab qo'ysin. "La tusahib illa mu'mina va la ya'kul ta'amaka illa taqiy." dedilar. Do'st bo'lsang mu'min bilan do'st bo'lgin. Dasturxoningda taqvodor o'tirsin. Aroq ichadigan bilan do'st bo'lma. Sigara chekadigan bilan do'st bo'lma deganida u degani. Ha? O'tiradigan dasturxoningda taqvodor odam o'tirsin dedi. Birga ovqat yeydiganing, birga kafelarga boradiganing taqvodor bo'lsin dedi. Do'st bo'lsa ham mu'min bilan do'st bo'lgin dedilar. Oyatda esa Alloh subhanahu va taolo aytadiki: "Al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun illa al-muttaqin" dedi. U kunda qiyomat kunida eng qalin qaynoq do'stlar ham bir-birlariga dushmandirlar, faqat taqvodorlar unday emas dedi. Alloh subhanahu va taolo taqvodorlardan qilgan bo'lsin va beshta mana shu narsadan barchamizga panoh bersin. Birinchisi yomon qo'shni, ikkinchisi qaritadigan ayol, uchinchisi xo'jayin bo'ladigan, shep bo'ladigan farzand, to'rtinchisi azob va uqubat bo'ladigan mol dunyo, beshinchisi makkor, hiylakor, yaxshiliklarni berkitib, yomonliklarni yoyib yuradigan
do'stdan panoh tiladilar. Bizlarga ham mana shu 5 ta narsadan panoh bersan, duoni imkon qadar eslab qolinglar. Ha? Eng zehni past inson bir 3 tasini, yarimini bo'lsa ham eslab qolib, eslaganini bo'lsa ham duo qilib yuraversin. Ha? Eslamaganini eshitganlardan so'rab surishtirib, sahobalar shunday bo'lgan. Sahobalar qanday qilib ilm olishgan? Bular yozmagan, chizmagan, ular shu bir-biridan eshitgan. Rasululloh mana bu o'rinda, mana buni ortidan nima dedi? Mana qada dedi. Ha, bo'ldi. Ilm shuna bo'lib yoyilganda, mana shu tariqa, mana shu duoni 5 ta narsadan panoh tilab yurishimiz Alloh taolo barchamizga nasib qilsin. Duolarimizni o'zi mustajob qilsin. Sallallohu alayhi va sallam ala nabiyina Muhammad.